eritmalar 10 test natriy nitrat tuzining to'yingan eritmasi eruvchanligi 17, ya'ni s eruvchanlik ikki malyarli bo'lsa 100 ml eritma massasini gramda toping Xo'p. hop ikki 100 ml eritma massasini toping s eruvchanlik aytilgan bu yerda hop ikki malyarli degani 2 mol 2 mol modda 1 litr eritmada bo'lish kerak degan bizga berilgan s 17 ya'ni bu 100 gram suvda 17 yetti tuz eriydi degan. ya'ni eruvchanlik 100 gramm suvga nisbatan hisoblanadi 100 gramm suvda gram er 17 yetti tuz erisa eruvchanlik 17 bo'ladi bu ma'lum bir temperaturada boshqa temperaturada boshqacha bo'ladi ayni bitta temperaturada bu o'shanga teng va temperatura o'zgarmagan bu reaksiyada masalada natriy nitrat endi natriy nitrat natriy nitratni massasi sakson besh gram taqsim mol maylar massasi bu demak o'n yetti gramm natriy nitrat o'n yetti gramm natriy nitrat nol ikki mol bo'ladi agar buni o'n yettini bo'ladigan bo'lsam sakson beshga sakson beshga bu chiqadi nol ikki mol ya'ni yuz gramm suvda nol ikki mol natriy nitrat eriydi degani endi yuz millilitr eritma massasini hisoblashim kerak yuz millilitr massasini hisoblashim kerak nol ikki mol nol ikki mol modda nol ikki mol modda bu necha litr eritmada bo'ladi demak ikki mol modda bir litr eritmada bo'lsa nol ikki mol modda nol bir litr eritmada ya'ni yuz millilitr eritmada bo'ladi yuz millilitr eritmani massasi bu yuz millilitr suv va o'n yetti gramm tuz hammasi bo'lib bir yuz o'n yetti bo'ladi bir yuz o'n yetti gramm yuz millilitr demak bir butun o'n yetti gramm taqsim millilitr bu eritmani zichligi ya'ni bir yuz o'n yetti gramm moddani hajmi yuz millilitr bo'ladi bizga so'rayapti yuz millilitr massasini toping topingdi bu bir yuz o'n yetti bo'ladi d variant